Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimiz mavzusi tasodifiy miqdorlar. Tasodifiy miqdorning o'zi nima? Keling, daftarimizga yozib olaylik. Tasodifiy miqdor deb kuzatuvlar yoki tajribalar o'tkazish davomida turli qiymatlar tasodifiy ravishda qabul qilishi mumkin bo'lgan kattalikka aytiladi. Bunday miqdorlar haqida ularning qiymatlari tasodifga bog'liq deb aytishimiz mumkin. Demak, ularning qiymatlari nimaga bog'liq ekan? Tasodifga. Masalan, siz tangani tashladingiz, uni qaysi tomoni bilan tushishi bu tasodifiy qiymatga bog'liq. Qarang-a, koinotdan maktab hovlisiga tushayotgan kosmik zarrachalar soni. Telefon stansiyasiga kelib tushayotgan qo'ng'iroqlar soni yoki piyoladagi choy molekulasining tezligi. O'yin kubini tashlaganingizda qaysi raqam chiqishi bu hammasi tasodifiy miqdorlardir. Tasodifiy miqdorlar katta harflar bilan X, Y harflar bilan belgilanadi. Ularning qiymatlari esa kichkina x, y, z harflari bilan belgilanadi. Keling, ularga misol keltiraylik. 100 ta tug'ilgan chaqaloqlar ichida qizlar yoki o'g'il bolalarning soni. Bu tasodifiy miqdor. To'pni otganda u bosib o'tuvchi masofa. Qarang-a, ular bir-biri bilan nimasi bilan farq qilyapti? Tasodifiy miqdorlar ikki xil bo'lar ekan. Diskret va uzluksiz miqdorlar. Keling, ularni farqini ko'rib o'taylik. Masalan, diskret. Siz o'yin kubini tashladingiz. 1, 2, 3 konkret sonlar tushyapti. Uzluksizchi? Aytaylik, sizning bo'yingiz o'syapti. Bir hafta ichida 1 sm, 1 sm 1 mm, 1 sm 100dan 1 mm o'sishi mumkin. Demak, qandaydir konkret ikkita kattalik orasida bir nechta ko'p kattaliklarga ega bo'lishi mumkin. Shuning uchun uzluksiz deb ataladi. Endi e'tibor bering. Diskret hodisaga diqqatimizni qaratamiz. Tangani tashlash tajribasini ko'raylik. Ikki xil ko'rinish bo'lishi mumkin. Ehtimoligimizda ikkita hodisa bo'ldi. Birinchi gerb tomoni tushishi, ikkinchisi raqam tomoni tushishi. Keling, gerb tomoni tushishini 1 bilan, raqam tomonini esa 0 bilan belgilab olaylik. Unda biz quyidagi jadvalga ega bo'lamiz. Ko'rdingizmi? X ni biz miqdorni X deb belgiladik va pi uning ehtimolligi. Demak, gerb tomonining ham, raqam tomonining ham tushish ehtimolligi 1/2 ga teng. Demak, bizning miqdorlarimiz bir necha xil usulda berilishi mumkin. Masalan, jadval usulida e'tibor bering. Bunda ehtimolliklarning yig'indisi doim 1 ga teng bo'ladi. Yoki bo'lmasa, analitik ko'rinishda berilishi mumkin, funksiya formula ko'rinishida, grafik usulda berilishi mumkin. Bu grafikni biz nima deb atardik? Albatta, uni biz poligon deb ataymiz. Keling, bir masalani ko'rib chiqaylik. Ikkita o'yin kubi tashlandi. Ikkita kubik tushganda qanday ochkolar yig'indisi eng katta ehtimollikka ega bo'ladi? Buni aniqlash uchun nima qilamiz? Albatta, har bitta yig'indi paydo bo'lishini ehtimolligini topamiz. Bunda ehtimolliklar nechta? Demak, kubning 6 ta yog'i bor. 6 x 6 36 ga teng. Endi yig'indilar jadvalini tuzamiz. Bu nima degani? Masalan, bitta kubikda 1 tushdi, ikkinchi kubikda ham 1 tushdi. Ularning ochkolar yig'indisi 2 ga teng. Yoki birinchi kubikda 6 tushdi, ikkinchi kubikda ham 6 tushdi. Ularning ochkolar yig'indisi nechaga teng? 12 ga teng. Endi qarab chiqaylikchi. Eng katta ehtimollik qaysinda ekan? Albatta, 7 tushishida ekan. Ya'ni yig'indimiz 7 ga teng bo'lishida ekan. Ehtimollikni pi harfi bilan, tushgan raqamlarimizni necha marta tushganini n bilan, barcha ehtimolliklarimizni n bilan belgilab
jadval tuzib olamiz. E'tibor bering. Ochkolar yig'indisi, pastida esa ehtimolligimiz berilgan. Demak, yig'indisi 2 bo'lishi ehtimolligi 1/36 ekan. Yig'indisi 3 bo'lishi ehtimolligi 2/36 ekan va hokazo. Eng katta ehtimollik 6/36 qaysi raqamda ekan? 7 da. Demak, 7 yig'indilar 7 bo'lishi ehtimolligi eng katta ekan. Endi keyingi topshiriqqa diqqatingizni qarating. Quyidagicha kubiklar berilgan. Ular boshqa kubiklar bilan nimasi bilan ajralib turadi? Qarang-a, birinchi o'yin kubikida 1 ochko bitta ekan. İkinci oyun kubikida 1 ochko 2 ekan va uchinchisida 1 ochko 3 ekan. Hammasi bo'lib nechta yog'imiz bor? Albatta, 6 yog'imiz bor. Endi qarang-a, birinchi kubigimiz ehtimolligi 1 tush ehtimolligi 1/6, chunki bir raqami bittagina bor. İkinci kubigimizniki esa qanday bo'lar ekan? 2/6, ya'ni uni qisqartirsak 1/3 bo'lar ekan. İkincisi de esa 3/6, ya'ni uni qisqartirsak 1/2 ga teng bo'lar ekan. Keling, endi daftarimizga yozib olamiz. Tasodifiy miqdor x ning qiymatlarini va har bir qiymatini qabul qilish ehtimolligini ifodalovchi jadval bu ehtimolliklar bo'yicha taqsimot jadvali deb atalar ekan. Ehtimolliklar bo'yicha taqsimot jadvali. Mana ehtimolliklar bo'yicha taqsimot jadvalini ko'rib chiqamiz. Qarang. 9-sinfda o'tkazilgan yozma ish natijalarini chastotalar jadvaliga joylashtirildi. X o'quvchi bahosi, M esa bahoning chastotasi. E'tibor bering, 1 marta uchrabdi, 2 3 marta uchrabdi, 3 nech marta uchrabdi? 15 marta. 4 ta chiziqcha qo'yib, ustidan chizib qo'ysangiz, bu 5 ni bildiradi. Demak, 3 15 marta va hokazo uchrabdi. Endi e'tibor bering, V chastotani biz W harfi bilan belgiladik. Bu nisbiy chastota, M chastotaning o'zi, N chastotalar yig'indisi, ya'ni ularning umumiy soni. Endi e'tiborimizni qaratamiz. Demak, chastotalarimiz quyidagicha bo'ldi. Ularni nisbatini yozib chiqdik. Qarang-a, ularning yig'indisi nechiga teng bo'ldi? 1 ga teng bo'ldi. Chunki baholarimiz barchasi nechta edi? 31 ta. Demak, 31 ta o'quvchi edi. Mana buni summa ko'rinishida matematikada quyidagicha belgilanadi. Qarang, chastotalar yig'indisi. Yana bir misolni ko'rib chiqaylik. Aytaylik, bir kutubxonada quyidagicha adabiyotlar bor. Badiy va bolalar adabiyoti, o'quv uslubiy adabiyotlar, siyosiy adabiyotlar, ilmiy texnik adabiyotlar, ensiklopediya va lug'atlar. Endi qarang, bizda nima berildi? Nisbiy chastota. Nisbiy chastotani biz W harfi bilan belgilagandik. 0,55 bu nimani bildiradi? Albatta, bu 55% ni bildiradi. 0,21chi? 21% ni bildiradi. Agar biz uni poligonda ko'rsak, quyidagicha grafik paydo bo'ladi. Ya'ni qarang, 2 ning nisbiy chastotasi 0,12, ya'ni 20% ga teng. 4 ning nisbiy chastotasi quyidagicha va 5 ning nisbiy chastotasi quyidagicha. Bizda poligon hosil bo'ldi. Endi shuni doiraviy diagrammada ko'rib chiqamiz. Doiraviy diagramma bilan siz 5-sinfdan tanishsiz. Demak, u sektorlarga bo'linadi. Demak, foiz bo'yicha doiraviy diagrammani quyidagicha tasvirlash mumkin. Doiraviy diagrammani agar bizning kattaliklarimiz, parametrlarimiz unchalik ko'p bo'lmasa, ishlatish qulay. Agar juda ko'p bo'lsa, unda ishlatish noo'rin bo'ladi, chunki sektorlarimiz juda ko'p bo'lib, maydalashib ketadi. Qarang, 9-sinf o'quvchilarining oyoq kiyimi o'lchami x bo'lsin. M o'lchamlar chastotasi. Nimani bildiryapti? 38 o'lchamli oyoq kiyimimiz 2 ta ekan. 39 o'lchamli 2 ta ekan.
44 ölçemligimiz 6 bolada ekan. Mana bu mana bildirdi, ölçemler chastotasini bildirdi. Ya'ni necha marta uchradi shu o'lcham? Chastotalar poligonini yasaymiz. Demak, 45-o'lchamimiz nechta ekan? 1ta ekan. 44-o'lchamimiz nechta ekan? 3ta ekan. Chiroyli namoyon bo'ldi. Mana shu poligon bizning chastotalarimizni chiroyli ravishda ko'rsatadi. Endi nima qilamiz? Tasodifiy miqdorlar va ularning ehtimolligi poligonini yasaymiz. Tasodifiy miqdorlarimiz quyidagicha. Ularning ehtimolligi pi harfi bilan belgilandi. Demak, ularni ordinata o'qida belgiladik ehtimolligimizni, tasodifiy miqdorlarni abtsissa o'qida belgiladik va quyidagicha poligonga ega bo'ldik. Endi, hurmatli o'quvchilar, keling PISA topshiriqlariga murojaat qilaylik. Eslab olamiz, platformamiz bizning bir tomonimizda savollar, ikkinchi tomonda topshiriq turadi. Savollar o'zgarib boradi, topshiriq o'zgarmaydi. Qarang, bu masalaning nomi daraja xossasining go'zalligi deb atalibdi. Haqiqatan ham matematika go'zal fan. E'tibor bering, aynan bitta sonni o'ziga o'zini qayta-qayta ko'paytirsangiz, uni nima bilan almashtirishingiz mumkin? Daraja ko'rsatkichi bilan. Ya'ni 8 ko'paytiruv 8 ko'paytiruv 8 ko'paytiruv 8 deb yozmay, 8 ning 4-chi darajasi qilib almashtirishingiz mumkin. Birinchi savolga diqqatimizni qaratamiz. 8 ning 16-chi darajasi 8 ning 15-chi sonidan 8 barobar katta. Diqqat bilan qarang. Shrift maydaroq, yaxshilab qarang. To'g'rimi? To'g'ri mulohazami? Keling 8 ni 15-chi darajasini 8 ga ko'paytirsak, 8 ning 16-chi darajasi hosil bo'ladimi? Albatta, hosil bo'ladi. Demak, bu mulohaza to'g'ri ekan. 8 ning 10-chi darajasi soni 8 sonidan 10 barobar katta. 8 ni 10 ga ko'paytirsak, 8 ning 10-chi darajasi hosil bo'ladimi? Yo'q, albatta. Demak, bu mulohaza noto'g'ri ekan. Keyingi savolga murojaat qilamiz. Berilgan ifodaning qiymatini toping. Eslab o'tamiz, manfiy sonning tok darajasi doim manfiy songa teng. Musbat sonning tok darajasi ham, juft darajasi ham doim musbat songa teng. Demak, nimani angladingiz? -5 ning 43-chi darajasi -5 43-chi darajaga teng. 5 ning 43-chi darajasi esa musbat son. Ularning yig'intisi nima bo'ldi? Albatta 0 ga teng bo'ldi. Nima qoldi bizda? -1 ning 43-chi darajasi. Bu nechaga teng? Albatta -1 ga teng va javobimiz -1 ekan. Bu fundamental matematikadan savol edi. Ana endi esa siz qarab biror bir qonuniyatni topishingiz kerak. 7 ning darajalari berilgan. Siz unga qarab biror qonuniyatni aniqlashingiz kerak. Topdingizmi? Albatta, har 4-ta sondan so'ng sonlarimizning oxirgi raqamlari qaytarilib kelyapti. 7, 9, 3, 1. Sezdingiz-a buni? Endi savolga qarang-a. 7 ning 190-chi darajasi oxirgi raqami necha bilan tugaydi? 190 ni 4 ga bo'lamiz va qoldiqni topamiz. Qoldiq nechaga teng bo'ldi? Albatta, qoldiq 2 ga teng bo'ldi. 7 ning 2-chi darajasi 9 bilan tugardi. Demak, bizning javob 9 ekan. O'ylaymanki, topshiriqlarni bajarishda siz qiynalmadingiz. Endi, hurmatli o'quvchilar, uyga vazifani yozib oling. Darslikdagi 486-chi va 487-chi mashqlarni bajarib, mavzuyimizni mustahkamlab oling. Xayr salomat bo'ling. Кундалика – это цифровая образовательная платформа, которая позволяет не прерывать школьное обучение даже в период карантина. Педагоги могут выставлять оценки и выдавать домашние задания, прикреплять файлы, оставлять комментарии ученикам и переписываться с родителями. С помощью Кундалик ребята могут самостоятельно изучать новые темы, выполнять задания, получать оценки, не выходя из дома. На платформе также удобно общаться с одноклассниками.
Родители могут просматривать оценки и расписания. Также у них есть возможность читать и комментировать школьные объявления. На сайте в разделе «Новости» представлены подробные видеоинструкции для педагогов, учеников и родителей. Также на портале службы поддержки вы найдете ответы на популярные вопросы и подсказки по работе в Кундалик. С инструкциями и новостями компании можно также ознакомиться на официальных страницах Кундалик в социальных сетях. В видеоблоге «Кундалик» можно посмотреть отчеты семинаров, послушать интервью с педагогами, ознакомиться с инструкциями по работе с мобильным приложением и сайтом «Кундалик». При возникновении вопросов или сложностей при работе в системе вам всегда помогут в службе поддержки. Вы можете задать свой вопрос, написав письмо на электронную почту team@kundalik.com или позвонив по телефону +99878 88 888 82 82. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz birgalikda Khan Akademiyasining onlayn video darslar olamiga yo'l olamiz. Qani ketdik. Va bugungi mavzuyimiz manfiy sonlar. Biz siz bilan juda ham qiziqarli xossani ifodalab oldik. Qutiga 6 ta gulni joylashtiring. 1. Yerga mana bu trayektoriya bo'ylab tushadi. Ana endi tangens tetani topish ish emas. Demak, yozib olamiz. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan 9-sinf jahon tarixida 1-jahon urushining yakunlari va oqibatlari mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Bugungi mavzumizni quyidagi 3 reja asosida ko'rib chiqamiz. 1-reja urushayotgan davlatlarning aholi. 2-si Rossiyaning ijtimoiy-iqtisodiy siyosiy ahvoli va 3-reja urushning oqibatlari. Aziz o'quvchilar, biz mavzu o'tishdan oldin urushni dunyo tarixchi olimlari tomonidan 2 qismga bo'lib o'rganganligini aytib o'tmoqchi edim. Birinchisi jahon urushi, ikkinchisi fuqarolar urushi. Jahon urushi 2 yoki undan ortiq davlatlar o'rtasidagi o'zaro kelishmovchiliklar, urushlar kirsa, fuqarolar urushi bir davlatning chegarasini ichidagi o'zaro xalqlar yoki millatlar o'rtasidagi urushga nisbiy ishlatadi. Urushning mutxish ko'rinishlarini ko'rib turibsiz quyidagi ekran orqali. Demak, bu o'sha davrdagi 1-jahon urushining holati. Eslatib o'taman. Demak, 1-jahon urushi 2 ta ittifoqdosh davlatlar o'rtasida, ya'ni yashil rangda ko'rib turganingiz Antanta tomonidan, ya'ni Buyuk Britaniya, Fransiya va Rossiya davlatlari yashil rangda ko'rinib turibdi. İkincisi ise jigar rangda. Uchlar ittifoqi deb nomlangan ittifoq Germaniya, Avstriya-Vengriya va Italiya davlatlari jigar rang asosida ko'rinib turibdi. 1-jahon urushi 2 ta buyuk yirik guruh tomonidan amalga oshirilgan. Urushayotgan davlatlarning ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli qanday edi? Bu har 2 guruh davlatlarini ichki ijtimoiy-iqtisodiy siyosiy ahvolida umumiy berilgan ta'rif hisoblanadi. Demak, urushda ishtirok etadigan barcha davlatlarning ichki ahvoli nihoyatda og'ir edi. Iqtisodiyotning barcha sohasi harbiy maqsadlarga bo'ysundirilgan edi. Og'ir sanoatning 70%, yengil sanoatning esa 50% urushga bo'ysundirilgan edi. Aholi o'rtasida shovinizm zo'r berib targ'ib qilinayotgan vaqtga to'g'ri keladi. Urush davom etayotgan barcha davlatlarda oziq-ovqat tanqisligi yuz beradi. Natijada ular
kartishka tizimiga o'tishadilar. Butun urush davomida birorta ham parlament qonli qirg'inga qarshilik qilishga harakat qilmaydi. Natijada urushdan charchagan aholi butun har ikkala ittifoqda ham hukumatga qarshi bosh ko'tara boshlaydi. Eng asosiysi ba'zi frontlarda aksariyat birodarlashuvi, ya'ni dushman tomon har ikki tomon ham bir-biriga o'q otmaslikka yuz beradi. Aziz o'quvchilar, bizga bugungi mavzumizni Birinchi jahon urushi davridagi Rossiyaning ichki ahvoli va Germaniyaning ichki ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli bilan tanishib, taqqoslab olish maqsadida har ikkalasi bilan tanishib chiqamiz. 1917-yilda urush Rossiyaning ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli nihoyatda og'irlashgan, siyosiy ahvoli esa keskinlashgan vaqtga to'g'ri kelar edi. 1917-yil fevralda Rossiyada inqilob yuz beradi va imperator inqilob natijasida taxtdan voz kechishga majbur bo'ladi. Hukumat burjuaziya qo'liga o'tadi. Burjuaziya qo'liga o'tgan hukumat muvaqqat hukumat tuzadi va urushni davom ettirishga qaror qiladilar. Natijada xalq noroziligi kelib chiqadi va 1917-yil 7-noyabr kuni davlat to'ntarilishi uyushtiriladi. Rossiyada o'tkazilgan davlat to'ntarilishi natijasida Vladimir Ilich Lenin boshchiligidagi bolsheviklar partiyasi davlatni egallab oladi va 8-noyabr kuni sulh shartnomasi, ya'ni dekreti tuziladi va bolsheviklar partiyasi Rossiya imperiyasining urushdan chiqqanligini e'lon qilinib, davlatni Sovet Rossiyasi deb atay boshlaydi. 1917-yil 15-dekabr kuni Sovet Rossiyasi va Avstriya-Germaniya o'rtasida bitim tuziladi. Bu bitim Rossiya manfaatlari uchun juda ham og'ir kechgan va tarixidagi eng qora kunlarni aks ettiradigan bitim hisoblanadi. Germaniyaning ijtimoiy-iqtisodiy siyosiy ahvoli bundan sal kechroq, ya'ni 1918-yilga to'g'ri keladigan og'ir vaziyatlari bilan tanishib chiqamiz, ichki ahvoli bilan. Birinchi, urushda Germaniya aynan ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli nihoyatda og'irlashadi. Germaniyada inqilobiy vaziyat vujudga keladi. Imperator Wilhelm taxtdan voz kechadi. 1918-yil 11-noyabr kuni Marshal Foch'ning shtab vagonida Germaniya taslim bo'lganligi haqidagi bitim imzolanadi. Birinchi jahon urushida Antanta g'alabasi bilan yakunlanadi. 1919-yilda esa Versal sulhi tuziladi. Versal sulhining tuzilishi Germaniya uchun juda ham og'ir oqibatlarga olib keladi. Natijada Germaniya o'zini bir qancha hududlardan ayrilib qoladi. German bloki talanadi. 132 milliard marka reparatsiya to'lashga majbur bo'ladi. Bizga tarixdan ma'lumki, reparatsiya xalqaro huquq normalariga ko'ra urushda mag'lub bo'lgan davlatlar tomonidan g'olib bo'lgan davlatlarga to'lanadigan tovon puli, ya'ni urush xarajatlarini qoplash maqsadida to'lanadigan tovon puli hisoblanadi. Aynan Germaniya 132 milliard marka reparatsiya to'lashga majbur bo'ladi. Germaniya urushdan mana shunaqa og'ir vaziyat bilan chiqadi. Urushning oqibatlari. Bizga ma'lumki, dunyo shu paytgacha ikkita yirik jahon urushini boshdan kechirdi. Urush hech qaysi davlatga, u g'olib davlat bo'lsin, u mag'lub davlat bo'lsin, naf keltirmaydi. Faqat og'ir oqibatlar olib keladi xolos. Birinchi jahon urushi ham xuddi shunday natijalar bilan yakunlandi. Birinchi jahon urushi 38 ta davlatni o'z domiga olgan bo'lsa, barcha davlatlarning oqibatlari nihoyatda og'ir kechdi. Bu davrda 38 ta davlatda 1,5 milliard odam istiqomat qilinsa, shulardan 74 millionga yaqin kishilar aynan urushga safarbar qilindi. Ulardan 10 million kishi yarador bo'ldi, 20 milliondan oshig'i urushda halok bo'ldi. Urushda ishtirok etgan Antanta tomon ham, uchlar ittifoqi tomondagi davlatlar ham o'zini eng o'sha ayanchlisi shunda o'zini milliy boyliklarini 3dan 1 qismini yo'qotdi. Bizga tarixdan ma'lumki, Amerika Qo'shma Shtatlari Birinchi jahon urushigacha bo'lgan davr dunyodagi eng qarzdor davlat
hisoblangan va aynan 1-jahon urushidan keyin Rossiya, Germaniya, Turkiya, Avstriya-Vengriyaning iqtisodiy qulashi natijasida Amerika Qo'shma Shtatlari rivojlanib ketishiga sabab bo'ldi. Ya'ni dunyodagi eng katta qarz beruvchi davlatga aylandi. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzumizni mustahkamlashni aynan men qiziqarliroq bo'lish uchun ushbu yillar bilan ishlash interfaol usuldan foydalanishga harakat qildim. Buni qiziqarliligi nimada? Har bitta grafikda qatordagi raqamlar bir xil, ya'ni 3 ta qatordagi raqamlar bir xil hisoblanadi. Bu sizga ham oson bo'lishi uchun, ham qiziqarli bo'lishi uchun qo'yilgan raqamlar. Aynan oxirgi 4-chi blokdagi raqamlarimiz har xil hisoblanadi. Buni o'zimizni kitobimizdan foydalangan holatda mavzuga tegishli raqamlarni qo'yib chiqasiz va bu yilda bo'lgan voqealar bilan tanishib chiqasiz. Masalan, 1914-yil 1-jahon urushi boshlandi. Yoki 1914-yilda demak, Franz Ferdinandni o'ldirilishi yuz berdi. Avstriya-Vengriya taxt vorisi Franz Ferdinandni o'ldirilishi aynan 1-jahon urushini boshlanishiga turtki bo'lgan edi. Bahona bo'lgan edi, siz buni juda ham yaxshi bilasiz. Yoki 1917-yil. Bu bizning ikkinchi blokimizda yozilgan 17-yildagi bo'lgan tarixiy voqea. 1917-yilda Rossiyada davlat to'ntarilishi yuz berdi va hokimiyat tepasiga burjuaziya vakillari keldi. Biz buni hozirgi mavzumizda nima qildik? O'rganib oldik. 1918-yil. To'rtlar ittifoqi va Sovet Rossiyasi o'rtasida Brest tinchlik shartnomasi imzolandi. Bu men hozir aytib o'tganimdek, tarixda Sovet Rossiyasi tarixidagi eng qora kunlar bo'lib eslanadigan tarix hisoblanadi va aynan Brest tinchlik shartnomasi natijasida Rossiya o'zining anchagina hududlarini yo'qotib qo'yadi. Bundan tashqari 6 milliard frank, demak, tovon puli to'lashga majbur bo'ladi. Va 1919-yil Versal sulhi shartnomasi imzolanadi. Aynan Versal sulhi Germaniyani mana shunaqa og'ir ahvolga solib qo'ygan sulh hisoblanadi. Siz bu yillarni xohlagan yilingizga almashtirishingiz mumkin. Faqat shu orqaligina siz mavzumizni, bugungi mavzumizni mustahkamlab olsangiz bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzumiz yuzasidan quyidagi savollarga javob berishingizni iltimos qilaman. Bu savollarimiz aynan mavzumizga tegishli 19-asr oxiri, 20-asr boshlarida qanday sabablarga ko'ra Yevropadagi davlatlarning ikki guruhi shakllanishiga olib keldi. Ya'ni 1-jahon urushi boshlanishidan oldingi ikkita guruhni shakllanish sabablari, maqsadlari, oqibatlarini yozib qo'yasiz qisqa. Uchlar ittifoqi qachon tashkil etildi? O'tilgan mavzularimizdagi olgan bilimlarimizdan foydalanib, biz Uchlar ittifoqiga oldin qaysi davlatlar kirishini va u davlatlar qachon tashkil topgan, nima maqsadda tashkil topganligini qisqacha yozib qo'yasiz. Antanta ittifoqi qachon tashkil topdi va aynan Antanta ittifoqiga qaysi davlatlar kirishi haqida ma'lumot yozib qo'yasiz. 1-jahon urushining boshlanishiga sabab va bahona. Men hozir aytib o'tdim, 1-jahon urushining sabablari, ya'ni yirik qudratli davlatlar tomonidan dunyoni qayta bo'lib olish bo'lsa, bahonasi Avstriya-Vengriya taxt vorisi Franz Ferdinandning o'limi edi. Bu savolga quyidagicha javob berishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, Versal Washington tizimidagi shartnomani boya aytib o'tdik, Germaniyaga juda katta og'ir kunlarni eslatadigan shartnoma hisoblanadi. Buni asosiy mazmun va mohiyatini qo'shimcha manbalar orqali, demak, o'rganib olasiz. Aziz o'quvchilar, sizga berilgan imkoniyat va vaqtdan unumli foydalanishga harakat qiling. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Кундалика – это цифровая образовательная платформа, которая позволяет не прерывать школьное обучение даже в период карантина. Педагоги могут выставлять оценки и выдавать домашние задания, прикреплять файлы, оставлять комментарии ученикам и переписываться с родителями.
С помощью Кундалик ребята могут самостоятельно изучать новые темы, выполнять задания, получать оценки, не выходя из дома. На платформе также удобно общаться с одноклассниками. Родители могут просматривать оценки и расписание. Также у них есть возможность читать и комментировать школьные объявления. На сайте в разделе «Новости» представлены подробные видеоинструкции для педагогов, учеников и родителей. Также на портале службы поддержки вы найдете ответы на популярные вопросы и подсказки по работе в Кундалик. С инструкциями и новостями компании можно также ознакомиться на официальных страницах Кундалик в социальных сетях. В видеоблоге «Кундалик» можно посмотреть отчеты семинаров, послушать интервью с педагогами, ознакомиться с инструкциями по работе с мобильным приложением и сайтом «Кундалик». При возникновении вопросов или сложностей при работе в системе вам всегда помогут в службе поддержки. Вы можете задать свой вопрос, написав письмо на электронную почту team@kundalik.com или позвонив по телефону +99878 888 888-88-82-82. Dasturchi bo'lish uchun hech qachon kech emas. Endi sizda dasturlashni mutlaqo bepul o'rganib, O'zbekistonning 1 million dasturchilaridan biri bo'lishga noyob imkoniyatingiz bor. 1 million o'zbek dasturchilari kelajak kasbini egallang. Assalomu alaykum o'quvchilar. Yaxshi dam oldingizmi? Bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi gellarning polimer ko'p tomonlama ta'siri. O'tgan darslarimizda esingizda bo'lsa, gellarning, ya'ni noallel genlarning o'zaro ta'sirini o'rganishni boshlagan edik. Bugun shu mavzuning davomi sifatida gellarning o'zaro ta'sirini o'rganishda davom etamiz. Birinchi, polimer ta'sir. Allel bo'lmagan bir nechta genning bitta belgining rivojlanishiga o'xshash ta'sir ko'rsatishi genlarning polimer ta'siri deyiladi. Polimeriya irsiylanishning o'ziga xos jihati shundan iboratki, allel bo'lmagan dominant genlarning ta'siri o'zaro bir yo'nalishli bo'ladi. Gellarning polimer ta'siri organizmlarning miqdori belgilarida uchraydi. Masalan, hayvonlarning vazni, o'sishi, tovuqlarning tuxum qilishi, qoramol sutining miqdori, yog'lilik darajasi va o'simliklar tarkibida uchraydigan vitaminlarning miqdori va odam terisining rangida polimer irsiylanish holda irsiylanadi. Polimeriyada miqdor belgilarining rivojlanish darajasi unga ta'sir etuvchi polimer genlar soniga bog'liq bo'ladi. Polimeriyada genlar bir yo'nalishda ta'sir ko'rsatganligi uchun ularni bir xil harflar bilan belgilaymiz. Masalan, katta A1, katta A2, kichik A1, kichik A2. Shunday ko'rinishda belgilab olamiz. Noallel ekanligini bilish uchun esa biz ularni indekslari orqali farqlab olishimiz mumkin. Masalan, katta A1, katta A2 bu genlar o'zaro bir-biriga noallel hisoblanadi. Polimer irsiylanishni dastavval 1909-yili shved olimi Nilsson Ele o'rgandi. U o'zining tajribalarida bug'doy donining qizil rangli va oq rangli donlarini o'zaro chatishtirdi va F1 avlodlarda pushti rangli o'simliklarni oldi, ya'ni donining rangi pushti rangda bo'ldi. Va uning genotipi katta A1, kichik A1, katta A2, kichik A2. F1 o'simliklari o'zaro chatishtirilib, F2 da don rangiga qarab
beşte guruhga ajratildi. Birinchisi bitta qizil rangli bug'doy uning genotipi katta A1, katta A1, katta A2, katta A2. Keyingi guruhimiz 4 xil, ya'ni 4 ta och qizil rangli bug'doy doni olindi. Buning genotipi katta A1, katta A1, katta A2, kichik A2. Och qizil deyishimizga sabab bu yerda bitta resessiv belgining borligi, ya'ni miqdor jihatdan kamayib borayotganligi. Uchinchi guruhimiz pushti rangli. Bu yerda 6 ta o'simlik olindi va katta A1, katta A2, kichik A1, kichik A2. Bu yerda pushti deyilishiga sabab dominant belgilar miqdori kamayib borayotganligida. Uchinchi guruhimiz 4 ta och pushti rangli bug'doy doni olindi. Buning genotipi katta A1, kichik A1, kichik A2, kichik A2. Bu yerda dominant belgilardan faqatgina bittasi borligi sababli bu och pushti rangli don olindi. Oxirgi guruhimiz bitta oq rangli don olindi. Buning genotipi kichik A1, kichik A1, kichik A2 va kichik A2 dan iborat bo'ladi. Polimer irsiylanish ikki turga bo'linadi. Kumulyativ birinchisi, ikkinchisi nokumulyativ. Kumulyativ polimeriyada duragaylarda belgining har xil darajada rivojlanishi dominant genlarning soniga bog'liq bo'ladi va kulminativ polimeriyada fenotip jihatdan nisbat F2 da 1 4 6 4 1 nisbatda bo'ladi. Nokulminativ polimeriya ko'proq sifat belgilari irsiylanishini dominant genlar soniga bog'liq bo'lmagan holda namoyon bo'ladi. Nokulminativ polimeriyada F2 da nisbatlar 15 ga 1 nisbatda bo'ladi. Polimer irsiylanish qonuniyatlarini o'rganish amaliy jihatdan juda foydali. Organizmlardagi, xususan, o'simliklar va hayvonlarning inson uchun foydali bo'lgan belgilarini polimer genlar ta'sirida irsiylanadi va rivojlanib boradi. Genlarning ko'p tomonlama ta'siri. Bitta genni bir qancha belgining rivojlanishiga ta'siri pleiotropiya deb ataladi. Pleiotropiya bu bitta gen rivojlanish jarayonida boshqa genlarni rivojlanishiga o'zaro ta'sir ko'rsatadi. Masalan, genetik jihatdan ko'p o'rganilgan drozofila pashshasida ko'zlarida pigmentning bo'lmasligi uning bir qancha belgilarini rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Masalan, pushtliligini kamaytiradi, ya'ni serpusht bo'lmaydi. Yoki hayotchanligini qisqartiradi, hayoti qisqaroq davom etadi va ichki organlar rangiga ta'sir qiladi. Bu bitta gen bir qancha belgilarning rivojlanishiga ta'sir ko'rsatishi. Buni pleiotropiyaga misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Ba'zi bir genlarning pleiotrop ta'sirida organizmdagi turli organlarning rivojlanishiga katta o'zgarishlar ro'y beradi. Natijada ular nobud bo'ladi. Bunday genlar letal genlar deyiladi yoki halokatga olib keluvchi genlar hisoblanadi. Buni misol tariqasida sichqonlarning jun rangini irsiylanishda ko'rishimiz mumkin. Bizga ma'lumki, sichqonlarning yungi sariq va qora rangda bo'ladi. Ularning sariq rangi heterozigota holatda, ya'ni katta A, kichik A holatida bo'lganda jun rangi sariq
ko'rinishga ega bo'ladi. Agar ularning genotipi kichik A, kichik A, ya'ni resessiv gammazigota holatida bo'lsa, bunday rang ularda qora rangni belgilaydi. Endi tajriba uchun olingan Getrozigota formali ikkita sariq junli sichqonlar chatishtirilganda F1 da quyidagicha avlodlar olindi. Birinchisi dominant gammazigota organizm, bu halok bo'ladi. Ikkinchisi getrozigota forma sariq junli sichqon. Uchinchisi getrozigota formali sichqon, bu sariq yungli hisoblanadi va resessiv gammazigota holatda olingan sichqon, bu qora yungli hisoblanadi. Endi masalani yechilishida ko'rishimiz mumkinki, 4 ta avlod olindi, lekin nisbat 3:1 emas, balki 2:1 nisbatda olinadi. Nima uchun deyilganida, dominant gammazigota holatida bu belgi letal xususiyatga ega bo'lib, sichqon embrionlik davridayoq nobud bo'ladi. Ya'ni u tug'ilmaydi yoki nobud bo'lgan holda tug'iladi. Shunga ko'ra, ko'pgina organizmlarda pleiotrop hodisasiga ko'ra dominant gammazigota belgilar halokatga olib keluvchi letal genlar hisoblanadi. Turli tuman o'simliklar, hayvonlar, mikroorganizmlar irsiyatini o'rganish bo'yicha genetikada hozirda to'plangan g'oyat katta materiallar genlarning ko'p tomonlama ta'sir ko'rsatishidan dalolat beradi. Genlarning o'zaro hamda ko'p tomonlama ta'sir etishi xususida keltirilgan ma'lumot va kuzatishlar organizm irsiy asosi, genotip tabiati to'g'risidagi bilimlarni chuqurlashtirishga imkon beradi. Turagaylar avlodidagi ajralish ma'lumoti genotip bir-biridan ajraladigan va mustaqil ravishda nasldan naslga o'tib boradigan genlardan tarkib topadi deb ta'kidlashga imkon beradi. Shu bilan birga genotip yaxlit sistema bo'ladi va ayrim genlarni shunchaki mexanik yig'indisi deb qarash mumkin emas. Bugungi darsimizning qisqacha mazmuni shundan iborat. Uyga vazifani yozib oling. Uyga vazifa darsligimizdagi 54-chi mavzuni o'qish va mavzu oxiridagi savollarga javob yozish. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darsda ko'rishguncha, xayr, yaxshi dam oling. Tilimning chegaralari mening dunyoimning chegaralaridir. Ludwig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarni o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda. Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillardan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi: nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligini ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda, shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes
biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-howlar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarining 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm, fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin. Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab zavqlanasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuv. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim. Fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim, chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarket'dan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz shrift o'lchami, rangi va veb sahifa foni. Siz e'tibor bergansiz, veb sahifalar chiroyli, o'ziga insonni jalb qiladigan ko'rinishda bo'ladi. Bu qanday amalga oshiriladi? Bunda matnlarni har xil o'lchamda yozilganligi, ularning rang-barang bo'lganligi va shu matnga mos uni mazmunini aks ettiruvchi fon rasmlari berilganligini ko'rgansiz. Bugungi mavzuyimizda shular haqida gaplashamiz. Mavzuyimizni boshlashdan oldin o'tgan mavzuyimizda o'tgan teglarimiz bilan tanishib olamiz va bu teglarimizdan bugungi mavzuyimizda foydalanamiz. B juft tegimiz qalin shriftni ifodalardi. I og'ma shrift, I juft tek bo'lgani uchun ochilishi va drop i bilan yopiluvchi ko'rinishda bo'ladi. U tag chiziqli shriftimiz va ko'rinishi so'zni tagida chiziq hosil qilib ko'rinadi. Big shrift o'lchamini kengaytiruvchi juft tegimiz hisoblanadi va bu ko'rinishda hosil bo'ladi. Small shrift o'lchamini kamaytirish uchun, ya'ni mana bu ko'rinishda hosil bo'ladi veb sahifada. HR gorizontal chiziq chizadi veb sahifamizda va bu ham juftlik hisoblanib, ochiluvchi va yopiluvchi
qilib yoziladi. Strike matn ustiga chiziq chizadi. Bu ko'rinishda aks etadi veb sahifamizda. Pre matn yoki rasm o'zgarishsiz aks etadi. Buni ko'proq biz o'tgan mavzularimizda rasm chizishda qo'llagan edik. Masalan, maktab so'zi qanday yozilsa, shundaycha aks etadi. Buni ko'proq rasm chizganimizda foydalanamiz. Chizgan rasmimiz qanday bo'lsa, shundayligicha o'zgarmasdan aks etar edi. BR yangi satrga o'tkazadi. Bu juft emas, tek hisoblanib, faqat ochiluvchi tekdan iborat. Strong qalin shriftni ifodalaydi. Qalin shriftimizni biz B bilan belgilaganmiz. B yoki strong ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bugungi mavzuyimizda shrift o'lchami qanday o'zgartiriladi? Shrift o'lchamini o'zgartirishimiz uchun font juft tagiga size parametrini qo'shgan holatda ishlatamiz. Font size barobar 4 va font juft tag bo'lgani uchun drop font bilan yopiluvchi tagi yozamiz. Demak, size qanday o'lchamda bo'ladi? Shrift o'lchamlarimiz o'zi 1 dan 7gacha bo'ladi. Mos holatda eng kichigi 1, eng katta shriftimiz 7 yoki +2, -1, -2, +4 va shunga o'xshagan bo'lishi mumkin. Va mana bu yerga e'tibor qilsangiz, font size barobar +4 o'lchamda yozilgan va drop font bilan yopiluvchi tek yozilgan. Keyingisida font size barobar -2 va font drop font bilan yopilgan. Biz odatda yozgan bundan oldingi darslarimizda yozgan matnlarimiz odatiy yozuv bo'lib, odatiy yozuvimizda o'lcham 3 ga teng bo'ladi. Shrift o'lchamini o'zgartirishga doir misolni ko'rib chiqamiz. HTML, demak, boshlovchi tag bilan boshlangan P tagi font size barobar 1 ga teng va buni web brauzerda ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Keyingisi font size barobar 2, shrift o'lchami 2, yozuvi 2 o'lchamli shriftda yozilsin. Keyingi qator bunisi 3, keyingisi 4, shrift o'lchami 5 bo'lgan so'zi, keyingisi 6, keyingisi 7 va oxirgi qatorga e'tibor qilamiz. Men ustozimni sog'indim gapida, demak, men so'zi small, ya'ni kichik shriftda yozilgan small, men drop small bilan bu juftdek bo'lgani uchun yopilgan. Font size +5 shriftda yozilgan. Ustozim so'zi font size +5 demak shriftda yozilgan. Va sog'indim so'zi big katta juftdekida yozilgan. Web sahifada matn o'lchamidan tashqari uning har xil rangda bo'lishiga ham e'tibor berganmiz. Bu ranglarni veb sahifada hosil qilish uchun font juft tagiga color qo'shimcha parametrini qo'shish orqali hosil qilamiz. Ya'ni font color barobar reshotka bilan rang kodi yoziladi va juft tag bo'lgani uchun drop font bilan yopiluvchi belgi qo'yiladi. Xo'p, rang kodimiz qanday hosil qilingan? Bu ma'lumot bilan biz quyi sinflarda ham qisqacha tanishib o'tganmiz. Rang kodimiz, ya'ni RGB. Bu inglizchada R qizil, red, G green yashil, B blue ko'k degan ma'nolardan kelib chiqqan va bu 3 xil asosiy rangdan qolgan barcha ranglar hosil qilinadi. Web sahifada bu ranglarni hosil qilish uchun kodlari 16lik sanoq sistemasidagi 00 dan FF gacha bo'lgan, ya'ni 256 ta sonlar bilan belgilanadi. Biz e'tibor qilsak, sanoq sistemada ifodalanishida mana 10lik sanoq sistemasida 15imiz 16lik sanoq sistemasida F ga teng bo'lardi. Mana ranglarga e'tibor qilganimizda eng yuqori darajada uchala rangimiz qo'llanganida oq rang hosil bo'lar ekan va past miqdorda qo'llanganda qora rang va shunga o'xshash boshqa ranglar ham hosil qilinadi. Ranglarning HTMLdagi bir nechta kodlari berilgan. Buni siz kitoblardan ham ko'rsangiz bo'ladi.
va matnimizni rang-barang bo'lishiga ushbu misolimizni ko'rishimiz mumkin. HTML bilan boshlangan boshlash tagi font color barobar red, ya'ni qizil rangda bu so'zimiz, demak bu so'ziga qizil rang berilgan va drop font bilan yopiluvchi web sahifasini so'ziga esa font color barobar qo'shtirnoq ichida blue, ya'ni ko'k rang berilgan. Barcha so'ziga font color barobar qo'shtirnoq ichida magenta, demak ushbu rang berilgan. Keyingisi green so'zi font color barobar reshotka green so'zlari so'zlari so'zi demak yashil rangda ifodalangan. Keyingisi sariq va oxirgisi rangda so'zimizni font color barobar black buyrug'i orqali qora rangda ifodalangan va bu web sahifada ko'rinishi. Web sahifamizda matnlarning rang-barang bo'lishi bilan bir qatorda bizga kerakli bo'lgan so'zni ajratib ko'rsatish uchun shu so'zlarni fon bilan berilish holatlarini ko'rganmiz. Demak, matnimizga fon berish uchun biz body bg color barobar qo'shtirnoq ichida reshotka rang kodi beriladi yoki tekst qo'shimcha parametri bilan birga ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu HTML kodiga e'tibor bersak, body bg color barobar mana rang kodi berilgan, tekst, demak tekstda rang kodi va bu so'zi red, font color barobar qo'shtirnoq ichida red, bu so'ziga demak qizil rang berilgan. Keyingisi font color blue web sahifasining so'ziga ko'k rang berilgan. Web sahifada matnga fon berish uchun body juft tagiga qo'shimcha qilib bg color qo'shimcha parametrini yoki tekst parametrini qo'shib ishlatsak bo'ladi. Bunda body bg color barobar qo'shtirnoq ichida reshotka va rang kodi yoziladi. Ushbu misolda shu ko'rinishdagi web sahifa hosil qilingan. Body bg color barobar reshotka rang kodi berilgan va tekstning rang kodi berilgan. Keyingi qatorlarda matnimizga ranglar berish uchun ishlatilgan HTML kodlari berilgan. Ushbu misollarga qaraganimizda bu yerda matnni shrift o'lchami, rangi va shaklini o'zgartirish kodlari berilgan. Va mana bu misolga qaraganimizda formulalarni yozish teglari bilan birga ishlatilgan. Web sahifada berilgan matnimizga doir uni mazmunini aks ettiruvchi rasmli fonlardan ham foydalanishimiz mumkin. Bundan foydalanish uchun body juft tagiga background qo'shimcha parametrini qo'shish orqali hosil qilamiz va body background barobar rasmimizning adresi berilgan bo'ladi. Masalan, gul.jpg. Buni qanaqa qilib qo'llaymiz? HTML bu misolga e'tibor qilsak, mana HTML kodida yozilishi HTML boshlanuvchi tag kim body background barobar nastarin.jpg va body text barobar qo'shtirnoq ichida reshotka, demak 3ta f. Bu tekstimizning rangini bildirardi. FF dan 3 marta yozganimizda tekst rangimiz oq rangda ifodalanar ekan. Agar fonga qo'ymoqchi bo'lgan rasmimiz ushbu katalogda mavjud bo'lmasa, uning to'liq manzilini yozish kerak bo'ladi. Qo'shtirnoqsiz to'liq manzili yoziladi. Keling o'quvchilar, endi yuqorida aytib o'tilgan ma'lumotlarimizdan kelib chiqib web sahifada tekshirib ko'ramiz. Demak, boshlovchi tagimiz HTML, boshlanuvchi tag
Head sarlavhani ifodalovchi. Title sarlavha qo'yamiz. Shriftlar bilan ishlash. Masalan, asosiy qism. Shriftlar so'zi H1 align birinchi pog'ona sarlavha qo'yish pog'onasi bo'lib, align parametr bilan birga qo'shilib ishlatilyapti va markazda ifodalanadi. Og'ma so'zi og'ma shriftda, qalin so'zi qalin shriftda. Arial so'zi font face demek barobar qo'shtirnog'ichida arial. Keyingisi Times New Roman. Font color R barobar qo'shtirnoq ichida red, bu qizil qalin gorizontal chiziq so'zi. Ikkinchi pog'ona sarlavha qo'yish. Formula va markazda ifodalanadi formula so'zi va formulani yozishni davom etamiz. Markazdan Q barobar 2 sub demak darajani ifodalovchi tek darajasi n drop sub bu juft tek bo'lgani uchun va yangi satrga o'tkazish br davom etamiz. Yangi satrdan x sub indeksida 1 juft tek bo'lgani uchun sub yopamiz drop sub plus x va indeksida 2 sub juftlik bo'lgani uchun bunu ham drop sub bilan yopamiz. Va barobar 10 ko'rinishidagi formula. Va yopiluvchi va 3 o'lchamli rangi qizil. Ved barobar qo'shtirnoq ichida 70 bu sahifaning 70% qismini egallab chiziladigan o'lchami 3ga teng bo'lgan, demak gorizontal chiziq va saqlaymiz. Saqlash joyini ko'rsatamiz, nom beramiz faylimizga va saqlaymiz. Saqlangan HTML kodini web brauzerda ko'ramiz. Biz bergan HTML kodlar asosida hosil bo'lgan hosil web brauzerda hosil bo'lishini ko'rib chiqamiz. Nom berganimizda shriftlar bilan ishlash nomini berdik. Mana web brauzer nom qismida ko'rinib turibdi. Keyingisi shriftlar markazda aks etdi. Shriftlar har xil o'lchamda bo'ladi. Og'ma ko'rinish, qalin, Times New Roman, qizil qalin gorizontal chiziq va formula markazda aks etdi va keyingi formulamiz aks etdi. Bugungi mavzuyimizda berilgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Endi esa uyga vazifani yozib oling. Demak, birinchi mashqimiz Buyuk ajdodlarimiz nomli veb sahifada har bir so'z boshqasidan rangi bilan
farklanadigan web sahifa yarating. İkincisi, mening oilam nomli web sahifada so'zlar, matn va fon rangini o'zgartiring. Uchinchisi, bizning sinf nomli web sahifa foniga rasm joylashtiring. Bugungi olgan bilimlaringiz asosida uyga vazifani bajarishga harakat qiling. Shuning bilan darsimizni yakunlaymiz. Xayr, sog' bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nimani anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Hello, dear students. Happy to see you here in my class. I hope you really enjoyed today's lesson. Well, let's get started. Well, as usual, I love reviewing our unit. Well, our unit 8 is about industry and services. And we'll cover today lesson 4, which is called Industry in Uzbekistan. Well, as I told you, I love reviewing previous lessons. Let's just take a short time to review all of these and look through in seconds. Okay, well, review previous lessons. In the lesson one, we have already talked about have something done. So I'll give you one example. Sorry, I can't talk to you now. I'm having my car washed. And lesson two, we learn how to make wish sentence, right? You remember? If yes, let's review. And some examples to make it clear. I wish to talk to you. I want to talk to you. This is the same structure as want to talk to you, but wish is more formal. I wish I went to work earlier. I wish it weren't raining. I wish I didn't eat so much at the party because I have a stomach ache right now. And also in the lesson two, we covered comparative adjectives. Here's an example. Cutting hair for women is more cost than cutting for men. So here is a signal word, than. You remember? You are my clever students. And let's just continue the rest of previous lessons. Lesson three, giving advice. Well, I think you should, we have already started some expressions and some ways how to give advice to someone. I think with the help of should, the modern word should.
I think you should. I think you ought to. Why don't you go? Why don't you do? Why don't you practice? What would you do if I were you? And you'd better, had better. Let's give some advice. I think you should go to the doctor if you have a headache. Or I think you ought to change your car because it's too old. And another expression we learned, something plus needs plus verb ing. Your car needs washing because it looks so dirty. My shoe heel needs repairing. I have broken it recently, for example. And our house needs painting. I don't like the color, for example. And lesson four, industry in Uzbekistan. I'm sure this is a really interesting topic to discuss, and hope you really enjoy joining this topic. And let's just continue. Of course, industry vocabulary. I'm sure if you want to talk about industry economics or services, you must have vocabulary relating to this topic. And we call this kind of vocabulary business vocabulary. You can use vocabulary when you talk about or discuss about industry, services, economy, business. And here are the vocabulary, and later on I'll explain you what to do with them, all right? Well, Uzbekistan is famous for its special industries. As you know, it's famous for its aircraft industry and textile industry, and of course food industry and car industry, right? Okay, heavy industry. Uzbekistan's most productive heavy industries have been extractions of natural gas and oil, and oil refining, mining and mineral processing, machine building, especially equipment for cotton cultivation and the textile industry, and coal mining and the ferrous metallurgy, chemical and electrical power industries. Well, let's just take a look. Another industries are main industries, textiles, as I have already told you, textiles, food processing, and machine building, metallurgy, mining, hydrocarbon extraction, and chemicals. And Uzbekistan exports goods to other countries such as energy products, cotton, gold, mineral fertilizers, ferrous and non-ferrous metals, textiles, foodstuffs, machinery, and automobiles. And one of the most famous industry is automobiles. You know that, right? And main export partners, I have already listed a few of them. Switzerland, China, Russia, Turkey, Kazakhstan, and Afghanistan, and others. And import goods. Uzbekistan imports goods such as machinery and equipment, foodstuff, chemicals, ferrous and non-ferrous metals. And main import partners are China, Russia, Kazakhstan, South Korea, Turkey, and Germany. And of course, we'll talk about industry in Uzbekistan. Of course, joint venture is very important to make a business. Well, here's a definition of or explanation of joint venture. The abbreviation is JV. If you see it somewhere, this abbreviation, you can guess that it's a joint venture. Joint venture is a business arrangement in which two or more companies
agreed to pool their resources for the purpose of accomplishing a specific task. This task can be a new project or any other business activity. Of course, we have to practice some pages from your book, page 86. Open your book to page 86, and I'm sure you can find easily this exercise, exercise B, 1B, and match the product and the manufacturing industry which makes them. So here you can see five products and a manufacturing industries. So which and match them to their endings. Well, closes. Just I'll give you a second to think before I'll give you answers. All right? I keep silence. I won't say anything. I just keep silence and you think. I'll give you a second to think. Okay. Well, closes. Just can you guess what is the right answer? Closes. Yes, you're right. Textile industry. Cars. Of course. Car manufacturing industry. Cotton picking machines. Absolutely. Machine engineering industry. And airplanes. Why not? You are 100% sure that aircraft industry and fertilizer, agrochemical industry. Very good. You are so smart to be proud. Well, and grammar time, of course. This is my favorite. Well, let's just today we learn how to use word combinations. Noun plus noun. Noun, let me just give you a definition, shorter definition of a noun. A noun is a word for a person, place, or a thing. Word combination, noun plus noun, what does it mean? We join two nouns together and it gives you total different meaning. For example, call center, where you can call anytime you want, and if you have questions what you don't understand. Adam had a job at a call center during his college years. Car park, child care, cheesecake, comfort zone, case study, and car manufacturer. I'll give you a second to take a picture of it and you will study it on your own. Without a teacher, of course, and practice how to use them. Well, adjective, we have another structure, adjective plus noun. What does it mean? You have already known about what's a noun and what is the word adjective. A word naming an attribute of a noun, such as sweet, red, or technical. And here are some word structures such as heavy workload, heavy drinker. The first word is an adjective, and the second one is, yes, you're right, noun. And we have totally different word combination. Heavy features, heavy rain, heavy sleeper, heavy snow, and heavy smoker. With the help of the word heavy, you can make total different words with different meaning. Well, it's time for homework. Yes, of course, that's your favorite time. Well, what is your homework? Yes, of course, I have already mentioned at the beginning of my lesson, here are some words relating to business, industry, and economy. So you have to take notes, you have to write down all this vocabulary
and take your vocabulary and write the definition in your language. And write the definition and plus translation. Another homework is find from your dictionary 5 word combinations for noun plus noun and adjective plus noun. Okay? Well, this is the end of our lesson. Thank you. Goodbye. See you next time.